Bitta she'rni o'qiyman. Bunaqa she'rlardan minglab, o'n minglabdir balki yozgan opa. Va u internetda, boshqa joylarda e'lon qilingan. Mana, ijtimoiy isyon. Sizni sarbonlikka o'ch etmish falak. Meni hayronlikka duch etmish falak. Siz safo bandasi. Farog'atlarni ma'yus ko'zlarimga puch etmish falak. Farmonlar sizniki. Minbar sizniki. Menga uqubatni toj etmish falak. Paxta quli menman, mansab quli siz. Ko'ngil zivolangiz berch etmish falak. Tilimni toptaysiz. Qalbim o'rtanib faryod aylamakni burch etmish falak. Sizni arshu a'loda ojiz, notavon, menga ruhdoshlarni zich etmish falak. Riyolardan to'ygan xalqim ruhini ko'ring, inqilobiy kuch etmish falak.